Chustda faqat oshni yaxshi qilishadi deb o'ylarmidingiz? Bu videodan keyin fikringiz o'zgarishi aniq. Oshxona bo'lishiga qaramasdan, shohona koshonani atmosferasi xuddi restorandagidek. Nomi o'ziga mos shohona koshonada taomlar mohir oshpazlar tomonidan tayyorlanadi. Lag'mon deysizmi, chuchvara, qaynatma sho'rva, qotirma, jiz, norin, shashliklarni xilidan, xullas, suyuqmi, quyuqmi barchasidan muhayyo. Salatlarni ham sveji qilishar ekan. Shohona koshonasi ayni vaqtda bochkadagidek mastavasi bilan mashhur ekan. Tatib ko'ramiz. Ish vaqti soat 8 dan kechki soat 22:00 gacha yetkazib berish xizmatigacha bor ekan. Quyidagi raqamlarga aloqaga chiqsangiz bo'ladi. Shohona koshonani manzilini esab qoling. Namangandan Chustga kiraverishda benzin zapravkani ro'parasida keladi. Videoni Chustda yaxshi oshxona qidirib yurgan do'stlaringizga teng qiling.